الكبرى ولا هو الأئمة الكبرى ولا سبح حول الرقاب. Bo'yinga tasbih osib yurish emas. Bo'yinga tasbih osish mumkin, joiz. Ammo bu tasavvuf emas. Salla kiyish fazilat, ammo u tasavvuf emas. ولا جمع المفاليج, falaj bo'lib behush bo'ladigan bir jamoat ham bu tasavvuf emas bu. ولا التعطل, bekor o'tirish emas. Pirimikida har kuni atalar bilan osh bor ekan deb borib o'sha yotib olish emas. Tasavvuf. Bolalar bilan uyda ishi yo'q. Sizlarga rizq Alloh yetkazadi deb o'zi borib mas'uliyatdan qochib xizmatingizni qilaman deb mahsisini yechib oyog'ini uqalab atalarni yechib o'tirish emas. Yoki tasavvuf tarki dunyo qilish emas. Tasavvuf dunyoni oxiratga ishlatish. Bu odam